Assalomu alaykum. Sizlarda стекло bormi? Ha, bor, 1000 rubldan. Buncha qimmat, hamma joyda 500-ku. Boshlig'imiz Mers olmoqchi edilar. Shuning uchun 500 rubl Mersga, 500 rubl стекло ga. Mana shu 1000 rubl, chiroyli qilib qo'yib bering shu стекло sini. Mana aka, сдача kingiz. E, nimaga 500 rubl? 500 rubl nima bo'ldi? Unterproga стекло miz tugab qolibdi. Shuning uchun Mersga 500 rubl olib qoldim. 500 rubl qaytaman. Albatta, bu videomiz hazil tariqasida olindi. Hurmatli mijoz, bugun biz magazinimizdan telefon xarid qildingiz. Magazinimiz haqida o'z fikrlaringizni aytib Kim edi bu? Mobil bozor do'koni haqiqatdan ham arzon va hamyonbop ekan. Hammaga kelishlaringni tavsiya qilaman. Arzon va hamda sifatli. Bizning manzil metro Водный stadion, первый выход, торговый центр Gavan. Hammalaringni kutib qolamiz.